Efirdə Azadlıq Radiosu, assalamu aleykum. Toshkentda soat 9, bugun 4-sentyabr, seshanba, Ozodlikda kechki jonli eshitirish taqdimoti bilan Pragadagi studiyada Sadriddin Ashur va Barno Anvar. Dasturimiz davomida 1999-yilda bo'lgan 16-fevral portlashlariga aloqadorlikda ayblanib qamalgan Birlik harakatining Samarqanddagi faoli Qobuljon Diyorov ozodlikka chiqdi. Biz kecha bir guruh muxolifatchi do'stlar bilan uning uyiga borib ko'rdik. Holati yaxshi. Jizzax va Sirdaryo paxta dalalarida toshkentlik hasharchi terimchilar ish boshladi. 1 kilo nonamiz 50 kg, 1 kilo paxtaga 150 so'mdan va'da qilishatdi to'lashgan. GSMA mobil operatorlari jahon uyushmasi O'zbekiston prezidentidan MTS O'zbekiston muammosini hal etishni so'ramoqda. Farg'onada Chevrolet Malibu avtomobilini sotib olganlardan o'lpon undirilmoqda. Moskva sudi Rossiya matbuotida qotil taksichilar deb nom olgan samarqandlik 5 haydovchini uzoq muddatlarga qamoqqa hukm qildi. Shuningdek, dastur davomida bahs maydoni eshitirishni ham tinglaysiz. Hozir esa shu soatgacha olingan xabarlar bilan hamkasbim Sadriddin Ashur mikrofon oldida. Marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum. O'zbekistonda Telecom Innovations qo'shma korxonasi bazasida 2013-yilda smartfon, planshet kompyuterlar va internet ilovalari ishlab chiqarish loyihasini amalga oshirish rejalanmoqda, deb xabar berdi 12UZ axborot agentligi. O'zbekiston-Singapur qo'shma korxonasining mazkur loyihasining Navoiy erkin industrial iqtisodiy hududida amalga oshirilishi kutilmoqda. Agentlik ta'kidlashicha, o'tgan yil avgustida ushbu qo'shma korxona Navoiyda raqamli televideniye uchun tyunerlar ishlab chiqaruvchi turi 125 million qimmatidagi zavodni foydalanishga topshirgan. 2011-yil fevralda ta'sis etilgan Telecom Innovations qo'shma korxonasining 50% aksiyasi Singapurning Servetechno LTD shirkati, qolgan 50% esa O'zbek Telekom va uning tarkibidagi shirkatga tegishli. 2008-yilda tashkil etilgan Navoiy erkin industrial iqtisodiy hududida xorij sarmoyadorlariga maxsus imtiyozlar berilgan va hozirda bu hududda 16 dastur amalga oshirilmoqda. Xalqaro hamkorlik bo'yicha Janubiy Koreya agentligining maxsus dasturi doirasida yiliga kamida 360 nafar O'zbekiston fuqarosi koreys oliygohlarida o'qitiladi, deb ma'lumot berdi Janubiy Koreyaning O'zbekistondagi elchisi Vitaliy Fen. Elchining aytishicha, hozirga qadar mazkur hamkorlik doirasida O'zbekistondagi turli vazirlik va idora xodimlaridan 1250 nafardan ko'prog'i Koreyada o'qib qaytgan. Elchiga ko'ra, O'zbekistondagi koreys diasporasi ikki davlat o'rtasidagi do'stona aloqalar rivojida muhim rol o'ynamoqda. O'zbekistondagi koreys jamoasi Xitoy, AQSh va Yaponiyadan so'ng dunyodagi 4-chi yirik diasporadir, deb qo'shimcha qildi elchi Fen. Qirg'iziston tashqi ishlar vazirligining ma'lum qilishicha, 20-sentyabr kuni Rossiya prezidenti Vladimir Putin rasmiy safar bilan Bishkekka keladi. Vazirlik internet sahifasiga qo'yilgan xabarda yozilishicha, Putin va qirg'iz prezidenti Almazbek Atambayev uchrashuvida ikki davlat o'rtasidagi o'zaro hamkorlik istiqbollarining muhokama qilinishi kutilmoqda. Bu Putinning o'tgan yil Kremlga qaytganidan beri Markaziy Osiyoga qilayotgan ilk rasmiy safaridir. 2000 va 2005-yillarda prezidentlikka saylanganda Putin ilk xorij safarini O'zbekistonga qilgan edi. NATO Afg'onistondan belgilangan vaqtda chiqadi. Shunday bayonot bergan NATO bosh kotibi Anders Fog Rasmussen Afg'on xavfsizlik kuchlari a'zolari orasida NATO askarlariga qarshi hujumlarning ko'payib borayotgani harbiy alyansni o'z qo'shinlarini 2014-yildan oldin olib chiqishga majburlay olmasligini ta'kidladi. NATO rejasiga ko'ra, xalqaro qo'shinlar Afg'onistonni 2014-yil oxiriga qadar tark etishi lozim. Reuters muxbiri bilan suhbatda NATO bosh kotibi Afg'onistondagi jangari guruhlar bu rejani buza olmasligini ta'kidladi. Don't forget that for the Taliban it's impossible to win. Taliban uchun bu urushni harbiy jihatdan yutishning imkoni yo'q. Shu bois ular xalqaro qo'shin va afg'on xavfsizlik kuchlari o'rtasidagi ishonchga ziyon yetkazish orqali o'zlarini PR qilmoqchi bo'lyapti. Shu bois men kelajakda Talib jangarilarining afg'on xavfsizlik kuchlari orasiga suqilib kirish ehtimolini inkor etmagan holda, ularning bu yo'l bilan bizni o'z strategiyamizdan og'dira olmasliklarini ta'kidlamoqchiman, dedi NATO bosh kotibi. Afg'on xavfsizlik kuchlari xodimlarining xalqaro qo'shinga uyushtirgan hujumlari oqibatida joriy yil davomida kamida 45 NATO askari nobud bo'ldi. Bugun Xalqaro Qizilxoch qo'mitasining yangi prezidenti Peter Maurer Damashqda Suriya prezidenti Bashar al-Assad va boshqa rasmiylar bilan uchrashdi.
The meeting between President Maurer and President Bashar Assad took place. Bugun tongda bo'lib o'tgan uchrashuv ijobiy ruhda kechdi. Prezident Assad so'rovlarimizga ijobiy munosabat ko'rsatdi, dedi Qizilxoch matbuot kotibi Hisham Hassan. Damashq uchrashuvida aytilishicha, harbiy amaliyotlar hududida qolgan fuqarolarga gumanitar yordam tashkil qilish masalasi muhokama qilingan. Ayni paytda Suriya muxolifatining bildirishicha, kecha hukumat uchqichlari isyonchilar nazoratidagi hududlarni bombardimon qilgan va kamida 20 odam nobud bo'lgan. BMT qochqinlar idorasiga ko'ra, birgina avgust oyida 100 mingga yaqin suriyalik fuqarolik urushi tufayli o'z uy joyini tashlab qo'shni mamlakatlarga o'tib ketgan. Moskva hukumati Tojikiston davlat idoralari xodimlari uchun rus tilini o'rgatish kurslari boshlanganini ma'lum qildi. MDH bo'yicha Rossiya federal agentligining bildirishicha, Tojikiston bosh prokuraturasi, mudofaa vazirligi va prezident ma'muriyatining o'nlab rasmiysi rus tilini o'rganish istagini bildirgan. Iyul oyida Rossiya Tojikiston shimolidagi Suvot viloyati maktablarida rus tili o'qitishni yo'lga qo'yish maqsadida 200 nafar instruktor yuborgan edi. SSR qulagandan beri postsovet hududlarida rus tili maqomi zaiflashgani ortidan Moskva hukumati bu hududlarda rus tili o'qitilishini kuchaytirishga urinib kelmoqda. Kuzatuvchilar, bu urinishlar Kremlning Markaziy Osiyodagi e'tiborini saqlab qolishga qaratilganini qayd qilmoqda. Ozodlikda shu soatgacha olingan xabar va yangiliklar bilan hamkasbim Sadriddin Ashur tanishtirdi. Endi esa bugungi dastur uchun hozirlangan lavhalarimiz taqdimotiga o'tamiz. Farg'onada Chevrolet Malibu avtomobilini sotib olgan davlatmandlardan o'lpon undirilmoqda. GSMA mobil operatorlar uyushmasi O'zbekiston prezidentidan MTS O'zbekiston muammosini hal etishni so'ramoqda. Mana shu mavzudagi lavhalarimiz biroz so'ngra, hozir esa shu kun davomida olganimiz so'nggi xabarlardan biri 1999 yil 16 fevral portlash larda ayblanib qamalgan Birlik xalq harakatining Samarqanddagi faoli Qobiljon Diyorov 13 yillik qamoq jazosini o'tab ozodlikka chiqdi. Boshqa tafsilotlar bilan hamkasbimiz Mehribon. 57 yoshli Qobiljon Diyorov 11 avgust kuni ozodlikka chiqarilib, uyiga jo'natilgan. Bu haqda ozodlikka 4 sentyabr kuni Birlik harakati faoli Xoliqnazar G'aniyev ma'lum qildi. G'aniyevning aytishicha, 3 sentyabr kuni bir guruh muxolifatchilar Qobiljon Diyorovning uyiga borib, uni ko'rib qaytishgan. 1 avgust kuni ozodlikka chiqarilgan, o'sha kuni uyiga kelgan. Biz kecha 3 kuni bir guruh muxolifatchilardan uning uyiga borib ko'rdik. Holati yaxshi. Vaziyatim yomon emas, lekin har holda siniq. Qobiljon Diyorov 1999 yilning 16 fevralida Toshkentda sodir etilgan portlashlarga aloqadorlikda ayblanib, o'sha yilning 15 mart kuni Kiyevda Erk partiyasi faollari Muhammadbekjon va Yusuf Ro'zimurodovlar bilan birgalikda hibsga olinib, O'zbekistonga ekstraditsiya qilingandi. 1999 yilning 21 avgustida sud qarori bilan Qobiljon Diyorov O'zbekiston konstitutsiyaviy tuzumiga tajovuz qilganlikda ayblanib, 12 yilga ozodlikdan mahrum qilingan. 1999 yilga oliga Toshkent fevral portlashlari kunlarida Ukrainada bo'lgan o'kishi qo'lga olinib, organlar tomonidan, Ukraina organlari tomonidan qo'lga olinib, darrov shunga berib yuborilgan O'zbekistonga 3 kundan keyin. O'zbekistonga Toshkent sudi 21 avgust qarori bilan uni 12 yil ozodlikdan mahrum qilgan. Demak, hozir jazo muddatini o'tab chiqyapti u kishi to'laligicha. O'tab yana 1 yil qo'shimcha. 12-13 yildan keyin chiqyapti. Nimaga 1 yil qo'shib berilganmidi qamoqda payti? Raskrutka degan narsa qilinganda, o'sha demak, qandaydir ayb topib qo'shgan. Endi bu kishini faoliyati haqida nima deya olasiz? Birlikda ishlagan paytidagi faoliyati haqida. U birlik tashkil qilingan kundan boshlab faol ishlar qilib kelardi. Qamoqda arafasida Birlik xalq harakatining Samarqand viloyat bo'limi raisining o'rinbosari edi. Juda faol edi, juda e'tiqodi mustahkam, juda jonkuyar edi. Jonkuyar faol Qobiljon Diyorov 13 yillik qamoq jazosini Qarshi koloniyasida o'tadi. 1999 yil 16 fevral kuni Toshkentda ro'y bergan portlashlarga aloqadorlikda ayblanib, 30 ga yaqin odam turli muddatlarga ozodlikdan mahrum qilingan. Ulardan biri Rashid Bekjon o'tgan yili 12 yillik jazo muddatini to'liq o'tab ozodlikka chiqdi. 12 yilga qamalganlardan yana biri joriy yilda ozodlikka chiqishi kerak bo'lgan Muhammadbekjon qamoq muddatiga mart oyida yana 5 yil qo'shib berildi. Ozodlik eshitirishlarini YouTube'da ham tinglash mumkin. Kundalik eshitirishlarimizni lotinda Ozodlik radiosi deb qidiring. Eslab qoling, bizni YouTube'da eshitsangiz vaqtingizni tejaysiz. Kundalik lavhalar alohida joylashtirib boriladi. youtube.com Ozodlik radiosi.
O'zbekistonda bu yilgi paxta yig'im-terim mavsumi boshlandi va shu kunlarda toshkentlik hasharchilarni Sirdaryo va Jizzax daralariga jo'natish kampaniyasi davom etmoqda. Bu yilgi paxta yig'im-terim mavsumiga bolalar jalb qilinmasligini aytayotgan O'zbekiston hukumati ishchi va xizmatchilar kuchidan maksimum darajada foydalanishga urinmoqda. Muxbirimiz Mehribon viloyatlardagi maktab va dala shiponlariga joylashtirilgan toshkentlik hasharchilardan ba'zilari bilan suhbatda bo'ldi. Toshkentdagi 163 maktabni o'zini tanishtirmagan xodimiga ko'ra, joriy yilda qishloq bolalarini paxta terimiga jalb qilmaslik maqsadida poytaxtdagi ishchi xizmatchilar paxtaga jo'natilyapti. Kecha majlis bo'lib o'tdi, rayon mudiri bilan bosh rayon mudiri qoshida. Undan oldingi kunlari majlis bo'lganida, dozlarib masala paxta bo'lganligi uchun farzandlarimiz o'qishi kerak. Qishloq maktabdagi farzandlarimiz ham o'qishligi uchun biz yaqindan yordam berishimiz kerak, katta insonlar. Butun O'zbekistonni bolasi o'qishi kerak. Tepilgan chiqib ketsa qanaqa o'qiydi. Sharoit yaratilgan bo'lsa ham lekin dars bo'lmasa, paxtaga paxta zo'rga chiqib ketsa dalaga tergani. Ana shu yoshlarimiz bilim darajasi chiqib ketmasligi, bilimli bo'lishlari uchun biz o'zimizni safarbar qilyapmiz. Toshkent shahar Chilonzor va Hamza tumanlaridagi mahalla qo'mitalari tomonidan paxtaga jo'natilgan hasharchilar Sirdaryo viloyatining Sirdaryo tumani Sohil jamoa xo'jaligidagi 30-chi maktabga joylashtirildi. Ismini oshkor qilmayotganimiz Chilonzorlik hasharchilardan birining aytishicha, hozircha sharoitlar Maktabni birinchi etajiga biz joylashdik, ikkinchi etajiga Hamza tumani joylashgan. O'sha kecha kelib, ertalab tamiri shu dalaga chiqib, paxta terimini boshlavor. Sharoit yaratilgan, ikki mahalla suv ovqat, ertalab choy, non, qand, o'zimizni milliy iftixorimiz bo'lgan oq oltinimizni vaqtida terib, davlatimizga topshirsak, yorug' yuz bilan Toshkentga qaytamiz. Bir kilo nonimiz 50 kilogram. Bir kilo paxtaga bugungi kungacha chirmelarimiz 150 so'mdan va'da qilishyapti to'lashga. Sirdaryo viloyat xalq ta'limi boshqarmasining o'zini tanishtirmagan xodimi viloyatdagi ayrim maktablarga poytaxtlik hasharchilar joylashtirilganini tasdiqladi. Lekin uning aytishicha, maktablarning hasharchilar uchun yotoqxonaga aylantirilgani o'quvchilarning dars mashg'ulotlariga xalaqit qilmayapti. Biz barchasini rejalashtirganmiz. Dars mashg'ulotlari ikki smenada tashkil qilingan. Bolalar o'qiyapti, darslar to'xtamadi. Dedi Ozodlik bilan mikrofon so'z suhbatda Sirdaryo viloyati xalq ta'lim boshqarmasi xodimi. Ozodlikka ma'lum bo'lishicha, Sirdaryodagi maktablarning barchasida o'qituvchilardan iborat hasharchilar guruhi tashkil qilinib, paxta terimiga jalb qilingan. Toshkentdagi 169 maktabning 13 nafar o'qituvchisi Jizzax viloyati O'zbekiston tumani Manas xo'jaligiga 5 sentyabr kuni jo'naydi. O'z tashabbusi bilan paxta terimiga ketayotganini aytgan bu maktab o'qituvchisi Azimjon Ernazarovning aytishicha, ular dala shiponiga joylashtiriladi. Yilishi paxta yig'im terimiga o'zimizga kerakli bo'lgan issiq kiyimlarni, poyabzallar yoki bo'lmasa, paxta terimiga nima zarur bo'lsa, o'sha barcha narsalarni tayyorlab qilib qo'ydik. O'zimiz bilan birgalikda mana o'zimiz uchun ko'rpa to'shak yotoq joyimizni oldik. Albatta o'zimiz kiyimlarimizni, raskalarimizni albatta oldik. Toshkentning Chilonzor tumanidagi mahalla qo'mitalaridan birining xodimi Ozodlik bilan suhbatda paxta mavsumiga tayyorgarlik yaxshi tashkil qilinganini ta'kidladi. Uning aytishicha, mahalladagi 2 kishi paxtaga jo'natilgan, biroq ulardan biri kasal bo'lib qolgani bois qaytib kelgan. 2 ta odamni jo'natuvdik biz. Kecha o'sha Sirdaryoga olib borganimizda poyezdda ana bitta faolimni mazasi qochib qoldi-da, uni qaytib olib keldim. Mazasi qochib qoldi, sal jigari kasal ekan. Lekin bittasi o'shatdi. O'zbekiston bosh vaziri Shavkat Mirziyoyev 2012 yilgi paxta mavsumida o'quvchilarni paxta terimiga jalb qilmaslik haqida Xalq ta'limi vazirligiga ko'rsatma bergan. Bosh vazirning ayni ko'rsatmasini amalga oshirish yo'lidagi dastlabki qadam o'laroq Toshkent shahar hokimligi buyrug'i bilan maktab, bog'cha, kollej, institut, universitet, shifoxona, zavod, fabrika va boshqa davlat idoralarining ishchi xizmatchilari ham bu yil paxta terimiga jalb qilindi. Ozodlik to'lqinlarida siz O'zbekistonda paxta yig'im-terim mavsumi boshlangan bir kezda Vashingtondagi paxta kompaniyasi deb ataluvchi tashkilot O'zbekiston Britaniya savdo va sanoat kengashiga murojaat etib, O'zbekistonda bolalar mehnatiga chek qo'yish va bu yilgi paxta mavsumida xalqaro mehnat tashkiloti mutaxassislarining mamlakatga kiritilishiga erishish uchun Toshkent hukumatiga bosim o'tkazishni so'radi. Sentyabr oyi o'rtalarida O'zbekiston Britaniya savdo va sanoat kengashining 19-chi sessiyasi Toshkentda o'tkazilishi kutilmoqda. Kelasi oy esa kengash homiyligida Toshkentda 8-chi xalqaro paxta yarmarkasi ochiladi. Ayni tadbirlar arafasida Vashingtondagi paxta kompaniyasi deb ataluvchi bolalar huquqlari uchun kurashuvchi tashkilot O'zbekiston Britaniya savdo va sanoat kengashiga murojaat etib, O'zbekistonda bolalar mehnatiga chek qo'yilishiga erishish uchun Toshkent hukumatiga bosimlar o'tkazishni so'radi. O'zbekiston Britaniya savdo va sanoat kengashi Toshkentda ochilajak 8-chi xalqaro paxta yarmarkasiga homiylik qilajagi haqida xabar topdik. Bu kengash O'zbekiston paxta sanoatini rag'batlantirishni kamaytirib, mamlakatda bolalar mehnatini
taktubi bilan yo'q qilish va inson huquqlari hurmat qilinishiga erish uchun O'zbekiston hukumatini konkret choralar ko'rishga undashi lozim deyiladi. O'zbekiston Britaniya savdo va sanoat kengashi raisi Britaniya parlamenti a'zosi Peter Lilly nomiga yo'llangan ochiq xatda. Paxta kompaniyasi tashkilotining mazkur bayonoti O'zbekistonda paxta terimiga ommaviy safarbarlik boshlangan bir kezda yangradi. Shu kunlarda O'zbekistonda korxona xodimlaridan tortib talaba va kollej o'quvchilarigacha paxtaga jalb etilmoqda. O'zbekistonda maktab o'quvchilarining ham paxtaga safarbar etilgani haqida hozircha ma'lumotlar yo'q. O'zbekiston hukumati bu yilgi terim mavsumida maktab o'quvchilarini paxta terimiga jalb qilmaslik haqida Xalq ta'limi vazirligiga ko'rsatma bergan. Biroq bunday ko'rsatmalar avvalgi paxta mavsumlarida ham bo'lgan va bu bolalarning paxta dalasiga haydalishi muammosiga ta'sir qilgan yo'q. O'zbekistonda har yil mamlakatda 100 minglab bolaning paxtaga majburan chiqarilishi kuzatiladi. Hukumat esa bolalar mehnatidan foydalanishini davomli rad etib keladi. Toshkent rasmiylariga ko'ra, so'nggi yillarda O'zbekistonda bolalar mehnatini taqiqlovchi xalqaro konvensiyalarni ratifikatsiya qilgan va mahalliy qonunchilikning bolalarning mehnat yoshini tartibga soluvchi bandlari xalqaro qonunlarga muvofiq holga keltirilgan. O'zbekistonda bolalar mehnatini taqiqlovchi qonunlar bor. Hukumat ham bolalar eksploatatsiya qilinishini doim rad etib keladi, lekin reallikda o'tgan yil avvalgi yillardagi kabi huquq faollari O'zbekistonda ko'pgina maktablar yopilib, 100 minglab bola paxta dalasiga haydalgani guvohi bo'lishgan, deydi paxta kompaniyasi tashkiloti rahbari Matthew Fisher Daly. Schools that were closed, hundreds of thousands of children taken out of schools to work the cotton harvest. O'zbekistonda millionlab bolaning davlat tomonidan majburan paxta dalasida eksploatatsiya qilib kelinayotganiga norozilik tariqasida jahonning 60 dan ziyod yirik tikuvchilik korxonalari o'zbek paxtasiga boykot e'lon qilgan. Ozodlikning qaynoqqina xabarlari Twitterda. O'zbekistonga oid ayrim jarayonlarni qadam ba qadam Ozodlikning Twitterdagi xabarlar lentasida kuzating. Eslab qoling, Twitterda maqola va lavhalarimizdan o'rin olmagan qiziq-qiziq gaplar ham bo'ladi. twitter.com Ozodlik radiosi. Ozodlik to'lqinlarida siz aziz tinglovchi, hozir ba'zi muhim xabarlarga e'tiboringizni tortamiz. Xalqaro Qizil Xoch qo'mitasining yangi prezidenti Peter Maurer Damashqda Suriya prezidenti Bashar al-Asad va boshqa rasmiylar bilan uchrashdi. Damashq uchrashuvida aytilishicha, harbiy amaliyotlar hududida qolgan fuqarolarga gumanitar yordam tashkil qilish masalasi muhokama qilingan. Ayni paytda Suriya muxolifatining bildirishicha, kecha hukumat uchuvchilari siyonchilar nazoratidagi hududlarni bombardimon qilish oqibatida yana kamida 20 odam nobud bo'lgan. NATO Afg'onistondan belgilangan vaqtda chiqadi, shunday bayonot bergan NATO bosh kotibi Anders Fogh Rasmussen afg'on xavfsizlik kuchlari a'zolar orasida NATO askarlariga qarshi hujumlarning ko'payib borayotgani harbiy alyansni o'z qo'shinlarini 2014-yildan oldin olib chiqishga majburlay olmasligini ta'kidladi. Qirg'iziston tashqi ishlar vazirligining ma'lum qilishicha, 20-sentyabr kuni Rossiya prezidenti Vladimir Putin rasmiy safar bilan Bishkekka keladi. Vazirlik internet sahifasiga qo'yilgan xabarda yozilishicha, Putin va Qirg'iz prezidenti Almazbek Atamboyev uchrashuvida ikki davlat o'rtasidagi o'zaro hamkorlik istiqbollarining muhokama qilinishi kutilmoqda. Xalqaro hamkorlik bo'yicha Janubiy Koreya agentligi maxsus dastur doirasida yiliga kamida 360 nafar O'zbekiston fuqarosini Koreys oliygohlarida o'qitishni rejalamoqda. Elchining aytishicha, hozirga qadar mazkur hamkorlik doirasida O'zbekistondagi turli vazirlik va idora xodimlaridan 1250 nafardan ko'prog'i Koreyada o'qib qaytgan. O'zbekistonda Telecom Innovations qo'shma korxonasi bazasida 2013-yilda smartfon, planshet kompyuterlari va internet ilovalari ishlab chiqarish loyihasini amalga oshirish rejalanmoqda va bu haqda 12uz axborot agentligi xabar qildi. O'zbekiston Singapur qo'shma korxonasining mazkur loyihasining Navoiy erkin industrial iqtisodiy hududda amalga oshirilishi kutilmoqda. Shu soatgacha olingan ba'zi muhim xabarlar edi. Bu va boshqa xabarlar veb-saytimizda. Ozodlikdasiz. Ozodlikda qoling. Və
Farg'onada Chevrolet Malibu avtomobilini sotib olgan fuqarolardan o'lpon undirilmoqda. Shu xabar tafsilotlariga biroz so'ngra to'xtalamiz. Hozir esa Rossiyada uzoq muddatlarga ozodlikdan mahrum etilgan samarqandlik 5 taksi haydovchisi xususida. Tergov ma'lumotlarida keltirilishicha, Rossiya poytaxtida taksichilik qilgan o'zbekistonliklar 2010-yilning dekabr oyidan 2011-yilning yanvarigacha, 2010-yilning dekabr oyidan 2011-yilning yanvarigacha 3 ayolni o'ldirgan, yana 1 nafarni o'g'irlab o'ldirishga uringanlik va bosqinchilik qilganlikda ayblanmoqda. Sud davomida ayblovchilarning bunday ayblovni o'z zimmasiga olmagani xabar qilindi. Boshqa tafsilotlar bilan hamkasbim. Moskva shahar sudi o'zbekistonlik taksichilarni qotillik, talon-taroj, odam o'g'irlash, qotillikka urinish, hujjatlarni qalbakilashtirish, tan jarohat yetkazish, narkotik moddalarni saqlash kabi jinoyatlarni sodir etganlikda aybli deb topib, 2 nafarni umrbod, qolganini uzoq muddatli qamoq jazolariga hukm etdi. 21 yashar Abdug'ani G'aniyevlar va 24 yashar Xushnud To'raqulovlar odam o'g'irlash, hujjatlarni qalbakilashtirish, birovga qasddan tan jarohat yetkazish va giyohvand moddalarni saqlashda aybli deb topilib, ularga umrbod qamoq jazosi tayinlandi. 28 yashar Iskandar Rahmatov 19 yilga, 22 yashar Suhrob Rajabov 19 yilga va 22 yashar Dilshod Jo'rayev 22 yilga ozodlikdan mahrum etildilar, deya bildirdi Moskva shahar sudi matbuot xizmati vakilasi Marina Maligina. Пожизненному лишению свободы вот начинается новость. Приговорил суд, Верховный суд. Tergov ma'lumotlarida keltirilishicha, ular jinoiy ish ochilgan boshqa shaxslar bilan birga 2010-yilning dekabr oyidan 2011-yilning yanvarigacha 3 ayolni o'ldirishgan, yana 1 nafarini o'g'irlab o'ldirmoqchi bo'lishgan va bosqinchilik qilishgan. Yelena Gushina ismli 32 yashar suratkash ayol ularning dastlabki qurboni bo'lgan. Uning jasadi 2010-yil dekabr oyida Moskvaning sharqiy qismidagi metro bekati yonida topilgan edi. O'tgan yil advar oyida ular 24 yoshli hamshira Oksana Botova, 35 yoshli ofitsiant qiz Indira Kamilovalarni o'ldirishgan. Moskva prokuraturasi xodimlari bergan ma'lumotga ko'ra, taksichilarning so'nggi qurboni 51 yoshli Olga Rumyantseva bo'lgan. Uni tanasiga bir necha marotaba pichoq bilan zarba berilganiga qaramay tirik qolgan. Tergovchining aytishicha, qotillar mashinani qonga belamaslik uchun ayollarni mashinadan ko'chaga olib chiqib, pichoqlab, chavaqlab o'ldirganlar. Olganing telefoni, uzuk ziragi va hamyondagi pullarni olishgan. O'zbekistonlik yigitlar sud davomida bu jinoyatga aloqadorligini qat'iyan rad etganlar. Sudda yigitlarning hech bir ayblovlarini bo'yniga olmadi, deya bildirdi Moskva shahar sudi vakilasi Marina Maligina. O'zbekistonlik yigitlarning himoyachilari 10 kun ichida Moskva sudi qarori yuzasidan arz qilishlari mumkinligini aytdi Maligina. Moskva sudi tomonidan uzoq muddatli qamoq jazolariga hukm qilingan O'zbekiston fuqarolari taqdiriga oid vaziyatni ozodlik muxbirlari kuzatishda davom etadi. Farg'onada Chevrolet Malibu avtomobili sotib olgan fuqarolardan o'lpon undirilmoqda. Malibu egalari viloyat ma'muriy markazi qurilishiga homiylik qilishga jalb etilgan. Bu haqdagi xabar tafsilotlari navbatdagi lavhada. Asakada ishlab chiqarilayotgan Chevrolet Malibu mashinasiga pul yetgan farg'onaliklardan qo'shimcha haq undirilayotganini Farg'onadagi bir necha manba tasdiqladi. Farg'onalik Asqar aka qo'shnisi olgan yangi Chevrolet Malibu unga qimmatga tushganini aytadi. Qo'shnim yaqinda Malibu oldi. Bir haftani yon yeridagi gap bu. Mashina kaliti qo'liga tegar-tegmas Farg'onadagi qurilishga pul o'tkazishi kerakligini aytishdi. 10 millionmi, 15 millionmi ko'ngildan chiqaribdi. O'zi biznesmen bola, yana orqamga tushishmasin, tinchgina so'raganini beryapman, deyapti. Deydi farg'onalik Asqar aka. Ozodlik suhbatlashgan farg'onaliklarga ko'ra, Malibu mashinasi hududda barmoq bilan sanarli bo'lgani sababli uni sotib olganlar tezda nazarga tushmoqda. Endi Malibu hali juda kam. Narxi qimmatu, 3-chi pozitsiyasi 95 million so'm turadi. Shuning uchun ham ancha-munchasi ololmayapti. Keyin odamlarimizda bunaqa qimmat mashina olsang, organni qora spiskasiga tushib qolasan degan qo'rquv bor. Kim Malibu minsa, ertasiga eshigini taqillatib, Farg'onadagi strokiga ehson qil deyishayapti. Diya vaziyatni izohlaydi Farg'ona Qo'qon yo'nalishidagi kira qiluvchi Sherzod ismli yigit. Farg'onaliklar fikricha, Chevrolet Malibu xarid qilishdan oldin talabgor avtomobilning 10% miqdorida soliq to'lashi kerak. Bundan tashqari Malibu arzumandi kommunal to'lovlardan ham qarzi yo'qligi haqida ma'lumotnoma taqdim etishi so'raladi. Mashina olishdan oldin davlatga 10% nalog to'lash kerak. Bu 9,5 million so'm degani. Keyin svet, gaz, shunga o'xshagan kommunalniy platalardan ham qarz bo'lmasligi kerak. Endi shu uncha pul to'lagan odam kommunalniylarni ham uzib qo'yadi marimcha. Dedi Krakash Sherzod. Respublika Davlat soliq qo'mitasini o'zini tanishtirmagan xodim esa mashina xaridi oldidan soliq to'lattirish haqidagi gaplarni asossiz deya atadi. Har bir fuqaro avtomobil olish-olmasligidan qat'iy nazar daromad solig'i to'laydi.
har yili 1-aprelgacha deklaratsiya topshirganda daromadlari haqida hisobot beradi. Shunday ekan, avtomobil xarid qilayotganda unga soliq to'lash talabini qo'yish qonunga zid, dedi Ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda Soliq qo'mitasi vakili. O'zbekiston prezidentining 2012-2015 yillarda Farg'ona shahrining ijtimoiy va transport kommunikatsiya infrastrukturasini qayta qurish to'g'risidagi qarori e'lon qilingan. Ushbu qarorga ko'ra, shaharni qayta qurish uchun 1.3 trillion so'mdan ortiq mablag' sarflanishi ko'zda tutilgan. Ayni paytda qurilish uchun budjet mablag'i bilan birga mahalliy tadbirkorlardan ham homiylik pullari undirilayotgani aytilmoqda. O'tgan hafta farg'onalik haydovchilar ozodlikka qora niqobli askarlar ishtirokida qurilish uchun mablag' to'plashga qaratilgan reydlar uyushtirilgani haqida xabar bergandi. Ozodlik radiosi internet sayti manzili www.ozodlik.org. O'zbekistonga oid mavzular taqdimotida davom etamiz. GSMA mobil operatorlari Butunjahon assotsiatsiyasi O'zbekiston prezidenti Islom Karimov nomiga MTS O'zbekiston bilan bog'liq muammoni bartaraf etish iltimosi bilan murojaatnoma yo'lladi. Xuddi shunday xat AQSh Kongressi vakillari tomonidan ham ikkinchi marotaba yuborildi. O'zbekiston prezidenti nomiga yuborilgan xatda GSMA mobil operatorlar Butunjahon assotsiatsiyasi rahbari En Buvera MTSning O'zbekistondagi shubasiga qilinayotgan bosim mamlakatning xalqaro maydondagi obro'si va investitsiya muhitiga jiddiy ziyon yetkazishi mumkinligidan ogohlantirdi. Birinchidan, mobil aloqa sohasi O'zbekistonga kiritilayotgan potensial xorij sarmoyalarining daromad manbai hisoblanadi. Lekin MTS O'zbekiston bilan bog'liq vaziyat boshqa sarmoyadorlarni ikkilantirib qo'yishi mumkin. Ikkinchidan, sarmoya yotqizish uchun bozor tanlanayotganda birinchi navbatda biznes muhitining stabilligi, jumladan rivojlangan mobil infratuzilmasiga e'tibor qaratiladi, deb yozadi GSMA rahbari En Buvera. Nusxasi Ozodlik radiosiga jo'natilgan xatda mobil operatorlar Butunjahon assotsiatsiyasi rahbariyati Islom Karimovni bu tortishuvga shaxsan aralashishni va qonun asosida adolatli hukm chiqarilishini ta'minlashni so'raydi. GSM Association uyushmasi, jumladan dunyoning 200 dan ortiq mamlakatida faoliyat yuritayotgan 700 dan ortiq mobil aloqa operatori manfaatlarini himoya qilish bilan shug'ullanadi. AQSh kongressmenlari ham O'zbekiston prezidenti nomiga ayni ma'nodagi murojaatnomani yubordilar. Nusxasini Ozodlik qo'lga kiritgan xatda yozilishicha, AQSh parlamenti deputatlari MTSning O'zbekistondagi vaziyati va hibsga olingan xodimlarning taqdiri bilan bog'liq xavotirlarini MTS aksiyadorlari qatorida amerikalik investorlar, shu jumladan hukumat amaldorlar, o'qituvchilar va harbiylar manfaatlarini himoya qiluvchi jamg'armalar turgani bilan ham izohlagan. Xatosiga imzo chekkan AQSh kongressining 5 nafar a'zosi Den Burton, Gregory Meeks, Trent Franks, Tom Marino va Mike Goffmanlar O'zbekiston rahbariyatini Uzdun Rabita shirkatining soliq qonunchiligini buzganlikda hamda tovlamachilikda ayblanib hibsga olingan 4 nafar xodim ustidan adolatli va ochiq sud o'tkazilishini ta'minlashni so'ragan. MTSning Rossiyadagi bosh qarorgohi vakillari Uzdun Rabitaga nisbatan nohaqliklarga endilikda nafaqat yirik xorij jamoat tashkilotlari, balki turli mamlakat rasmiylar ham o'z munosabatini bildirgan aytganini ta'kidlashdi. MTS shirkati matbuot xizmati vakili Valeriy Kuzmenko Ozodlikka AQSh kongressmenlari MTS bilan bog'liq vaziyat xususida O'zbekiston rahbariga ikkinchi marta murojaat qilmoqda deydi. По сути, конфликт вокруг МТС в Узбекистане привлек достаточно большое внимание различных международных организаций, российских организаций и конгрессмены США уже второй раз. Amalda O'zbekistondagi MTS mojarosi ko'plab xalqaro va Rossiya tashkilotlari e'tiborini o'ziga qaratdi va AQSh kongressmenlari O'zbekiston prezidenti nomiga ikkinchi marta bunday xat yuborishmoqda. Ularning barchasi vaziyatdan xavotirda ekani, biznesga bo'layotgan tahdid O'zbekistonning investitsiya muhitiga so'zsiz ta'sir qilishini ta'kidlamoqda. Axir MTS nafaqat Rossiya, balki AQSh fuqarolar mulki hamdir, deydi AQShdan O'zbekiston prezidenti nomiga yuborilgan xatlarni izohlagan Valeriy Kuzmenko. Kompaniya rasmiysi MTS shuningdek GSMA mobil operatorlar Butunjahon assotsiatsiyasi a'zosi ekani va bu tashkilot mobil aloqa operatorlari huquqlarini himoya qiluvchi jahondagi eng yirik tashkilot ekanini qo'shimcha qildi. Valeriy Kuzmenko sanoqsiz xat, murojaatnoma va iltimoslardan keyin ham hozirgacha O'zbekiston rahbariyatidan biror javob olinmaganini gapiradi. Каких-то официальных ответов МТС, в том числе на свои обращения, не получила и, к сожалению, ситуация вокруг нашего бизнеса biror rasmiy murojaatnomaga, jumladan o'zining xatlariga MTS javob olganicha yo'q.
Afsuski, MTS bilan bog'liq O'zbekistondagi vaziyat oxirligicha qolmoqda. Eslatish joizki, 4 nafar xodimimiz ustidan sud mahkamasi davom etmoqda. Mulkimiz hibs etilishi boshlandi. Sud boshlanganiga qaramasdan negadir hujjatlarimizni tekshirish, tintuvlar davom etmoqda. Bu vaziyatda eng dahshatlisi MTSning javobgar sifatida barcha aybni o'ziga olish taklifiga O'zbekiston hukumati rad javobini berdi. Hozir barcha ayb bizning xodimlarimizga yuklatilmoqda va ular sodda qilib aytadigan bo'lsak, garovda saqlanmoqda. Deydi Ozodlik radiosiga MTSning rasmiy vakili Valeriya Kuzmenko. Midbek, Ozodlik radiosi, Moskva. MTS O'zbekiston kompaniyasi tegrasidagi mojaroni muxbirimiz kuzatib kelmoqda. Shu vaqtgacha olingan tafsilotlarimiz esa 3w.ozodlik.org veb-saytida. Hozir esa yana bir bor xabarlar. Bugun Xalqaro Qizil Xoch qo'mitasining yangi prezidenti Peter Maurer Damashqda Suriya prezidenti Bashar al-Asad bilan harbiy amaliyotlar hududida qolgan fuqarolarga gumanitar yordam tashkil qilish masalasini muhokama qildi. Moskva hukumati Tojikiston davlat idoralari xodimlari uchun rus tilini o'rgatish kurslari boshlanganini ma'lum qildi. Qirg'iziston tashqi ishlar vazirligining ma'lum qilishicha 20 sentyabr kuni Rossiya prezidenti Vladimir Putin rasmiy safar bilan Bishkekka keladi. Bugun moskvaliklar Rossiya xalq artisti Igor Kvasha bilan vidolashmoqda. Rossiya kinosining taniqli namoyishi va teleboshlovchi Kvasha o'tgan payshanba kuni uzoq xastalikdan so'ng 80 yoshda olamdan o'tdi. Shu soatgacha olingan ba'zi muhim xabarlar edi. Qirg'izistonning O'sh shahrida noqonuniy yo'l bilan qirg'iz pasportini olmoqchi bo'lgan O'zbekiston fuqarosi qo'lga olindi. Qirg'iz rasmiylari keyingi paytlarda chet ellik fuqarolar, ayniqsa o'zbekistonliklar tomonidan Qirg'iziston pasportini olishga qiziqish kuchayayotganini qayd etmoqda. Buning sababi esa qirg'iz pasporti bilan Rossiyada yurish va bu mamlakat fuqaroligini olish osonligi bilan izohlanmoqda. O'shda Qirg'iziston pasportini noqonuniy ravishda olmoqchi bo'lgan farg'onalik yigit qo'lga olingani haqida Ozodlikka Qirg'iziston hukumati qoshidagi davlat ro'yxatiga olish xizmati mas'uli Anara Mamitova ma'lum qildi. Uning aytishicha, shu yilning 2-avgust kuni O'shdagi aholini ro'yxatga olish departamentining pasport, viza va ro'yxatga olish ishlari bo'limiga 1990-yilda tug'ilgan Islombek Ergesh degan shaxs murojaat qilib, pasportini o'z vaqtida olmagani haqida ariza topshirgan. В ходе проверки материалов было выявлено начальником отдела паспортно-визовой регистрационной работы города Ош Алиевым и специалистом этого же подразделения Адбаевой. Паспорт, виза ва рухатка алиш ишлары бөлімі рахбары Алиев ва мазкур бөлім мутахассисы Айтбаева томонидан материаллар текшерілген пайтта ариза берген Эргешев ісімли шахс астыда Өзбекистан Республикасы фуқаросы екені ва оның ісімі Мамаджанов Тохир екені. Оның 1989 yilda tug'ilgani aniqlangan, dedi Anara Mamitova. O'shdagi aholini ro'yxatga olish departamentining pasport, viza va ro'yxatga olish ishlari bo'limi rahbari Rinat Aliyev o'z hamkasblarining sergakligi tufayli Farg'ona shahrida yashovchi Tohir Tavakkalovich Mamajonovga qonunga xilof ravishda pasport berilishining oldi olinganini aytadi. Unga ko'ra, qirg'izistonlik fuqarolar vositasida qirg'iz pasportini olishga uringan Mamajonov pasport, viza va ro'yxatga olish ishlari bo'limiga tug'ilganlik haqidagi guvohnoma, harbiy bilet, o'qish joyidan ma'lumotnoma va yashash joyidan ma'lumotnoma kabi hujjatlar originalini topshirgan. Keyingi tekshiruvlar natijasida bu hujjatlarning hammasi soxta bo'lib chiqqan. Bu voqeadan bir oylar oldin, iyun-iyul oylarida biz o'zbekistonlik fuqarolar qirg'izistonliklar vositasida bizdan pasport olishga harakat qilayotgani haqida ma'lumot olgandik. Ergeshev arizasiga muvofiq hujjatlarda ko'rsatilgan manzil bo'yicha O'shdagi Abay ko'chasi 47-uyga borganimizda u yerda bir onaxonga duch keldik. U Islombek Ergeshev o'zining nevarasi bo'lgani, bolakay 1 yosh u 7 oylik bo'lganda nobud bo'lgani, uning tug'ilganlik haqidagi guvohnomasi esa yo'qolib qolganini aytib berdi. Bular o'sha yo'qolgan guvohnoma bilan pasport olmoqchi bo'lishgan. Boshqa hujjatlar ham soxta bo'lgan, deydi Rinat Aliyev. Suhbatdoshimizga ko'ra, bu hodisa bo'yicha barcha hujjatlar 27-avgust kuni Ichki ishlar vazirligi uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurash bosh boshqarmasining O'sh bo'limiga o'tkazib berilgan. Mazkur bo'lim xodimlari haqiqatan ham o'zbekistonlik Tohir Mamajonov bilan bog'liq hujjatlar o'zlariga kelib tushganini va bu borada jinoyat ishi qo'zg'atilganini tasdiqladilar. Biroq bu haqdagi tafsilotlarni keyinroq ochiqlashlarini bildirdilar. Ayni paytda O'shdagi aholini ro'yxatga olish departamentining pasport, viza va
ro'yxatga olish ishlari bo'limi rahbari Renat Aliyev Qirg'iziston pasportini olishni istaganlar, hatto o'sha Tohir Mamajonov ham mutlaqo qonuniy yo'l bilan pasport olishi mumkin edi deydi. Buning uchun tegishli idoralarga kerakli hujjatlarni topshirib, zarur proseduralardan o'tilsa kifoya. Janob Aliyev keyingi paytlarda chet ellik fuqarolar, ayniqsa o'zbekistonliklar tomonidan Qirg'iziston pasportini olishga qiziqish kuchayotganini qayd etar ekan, buni qirg'iz pasporti bilan Rossiyada yurish va bu mamlakat fuqaroligini olish oson kechayotgani bilan izohladi. Ozodlik uchun Xondamir. Ozod Skype, ozodlikning Skype'dagi nomi. Ozod Skype ozodlik bilan gurunglashish imkoni. Ozod Skype ozodlikka xabarlar va suratlar yuborish vositasi. Ozod Skype ozodlikka eltuvchi yo'l. Ozod qo'shuv Skype barobar Ozod Skype. Dasturimiz davom etadi. Rossiya tergovchilari Davlat Dumasiga murojaat qilib, Duma deputati Gennadiy Gudkovni deputatlik daxlsizligidan mahrum qilishni so'radi. Kremlning jiddiy tanqidchilaridan biri bo'lgan Gudkov hukumat qoidalariga zid ravishda tijoriy faoliyat bilan shug'ullanganlikda ayblanmoqda. Gudkovning o'zi esa tergovchilarning bu harakati Kreml muxoliflari ovozini o'chirish kampaniyasining davomi ekanini urg'ulamoqda. KGBning 56 yashar sobiq agenti, Federal xavfsizlik xizmatining zaxiradagi polkovnigi Gennadiy Gudkov taqdir taqozosi bilan bugun Rossiya muxolifatining o'ziga xos timsoliga aylangan. Sulchi Spravedliva Rossiya partiyasidan deputatlikka saylangan Gudkov mamlakatda o'tgan so'nggi saylovlarning yalpi soxtakorliklar bilan Vladimir Putin va u lideri bo'lgan Единая Россия hukmronligini ta'minlaganini ta'kidlash bilan Rossiya muxolifatining old saflariga qo'shildi. Kremlning ashaddiy tanqidchisiga aylanish Gudkov uchun oqibatsiz qolmadi. 3-sentyabr kuni Rossiya Bosh prokuraturasi tijoriy faoliyati deputatlik maqomiga zid ekani asosida uni deputat daxlsizligidan mahrum qilish so'rovini Davlat Dumasiga yubordi. Daxlsizlikdan mahrum qilinsa, Gudkovning jinoiy javobgarlikka tortilishi uchun huquqiy asos yaratiladi. Bu xabarni Rossiya Tergov qo'mitasi matbuot kotibi Vladimir Markin e'lon qildi. Следственный комитет России направил в Государственную Думу дополнительные материалы, в частности, в документе сообщается об участии. Россия Тергов Комитеті Давлат Думасига Гудковнинг өз назоратидаги тижорий ташкилотлар орқали Пантан хусусий хавфсизлик ширкати рахбарияти фаолиятида қатнашганини кўрсатувчи қўшимча материалларни юборди, деди Маркин жумладан. Озодлик билан суҳбатда Геннадий Гудковнинг ўзи бундай айбловларни инкор қилди ва бу ширкат акцияларга қисман эгалик қилгани ҳолда унинг рахбарияти фаолиятига aralashmaganini ta'kidladi. Bu ayblov Rossiya muxolifatining millionlar marshi shiorosida 15-sentyabrga belgilangan navbatdagi yirik norozilik tadbiri oldidan muxolifat rahbarlari ovozini o'chirish kampaniyasining bir qismidir, deydi Gudkov. Muxolifatning hozircha rasman ruxsat berilmagan bu norozilik namoyishida Gudkovning ham chiqish qilishi kutilayotgan edi. Gudkovga ko'ra Davlat Dumasining 12-sentyabrga belgilangan navbatdagi majlisida Putin partiyasi a'zolari ko'pchilikni tashkil qiluvchi Думада o'zining deputatlik mandatidan mahrum qilinishiga deyarli shubha yo'q. Я глубоко убежден, что 12 сентября эта дата абсолютно логична с точки зрения наших царедворцев. Поскольку они считают, что Гудкова и других лидеров оппозиции. Saroy xizmatchilari mantiqidan kelib chiqilsa, bu masalaning 12-sentyabrda ko'rib chiqilishi mutlaq asosli ekaniga ishonchim komil. Chunki ular nima qilib bo'lsa-da Gudkov va qolgan muxolifat yetakchilarini 15-16-sentyabr kungi tadbirdan oldin yo'q qilishlari kerak. Hozircha Gudkovning deputatlik mandati bu ishga to'siq bo'lib turibdi. Muxolifat namoyishida so'zga chiqadigan Duma deputatini qamoqqa olishning boshqa yo'li yo'q. Nima qilib bo'lsa ham uning deputatlik daxlsizligini bekor qilish kerak deydi ozodlik bilan suhbatda Gudkov. Shu bois я жду от этого разбирательства безусловно ангажированного политического решения, потому что точно знаю, что есть команда, которая поступила из Кремля. Men bu taftishdan noxolis bir xulosaga kelinishini kutyapman. Zotan Gudkovni nima qilib bo'lsa ham deputatlik daxlsizligidan mahrum qilish haqidagi buyruq bevosita Kremldan berilgan, deydi Gudkov. Shunday bo'lsa ham Gudkov osonlikcha taslim bo'lish fikridan yiroq. O'zining aytishicha u hukmron Единая Россия partiyasining o'zi shaxsan taniydigan
50 nafar deputatiga maktub yozib, qonunga zid bo'lgan bunday siyosiy qasoskorlikdan chetda turishga chaqirgan. Hukumron partiyaning Aleksandr Kinshteyn kabi ayrim deputatlari Gudkovni daxlsizlikdan mahrum qilish so'roviga qarshi ovoz berishini bildirsa-da, aksar yedinaroslarning o'z lideri Putin irodasiga qarshi chiqmasligi kutilmoqda. Ozodlik to'lqinlarida siz endi esa e'tiboringizga Sadr nashr hozirlagan bahs maydoni eshitishni taqdim etamiz. Assalomu alaykum, bahs maydoniga xush kelibsiz. Bugungi mavzumiz o'zbek ayolining bugun qilmagan ishi qolmadi. Mardikor ham, gastarbayter ham, talada ketmon chaqayotgan ham o'zbek ayoli, davlat ishlarida faol qatnashayotgan ham o'zbek ayoli. Xush, bugun o'zbek ayoli erkaklar qiladigan barcha ishlarni qilib bo'ldimi? Bu uning vazifasimi yoki oila o'chog'i bo'lish kerakmi o'zbek ayoli? Bugungi bahs mavzumiz ana shu vaqti. Assalomu alaykum. Bugungi bizning suhbatdoshlarimiz, demak, Abdulloh 23 yoshda Madinadan, Rossiyadan 37 yoshli Matlubaxon hamda Kamoliddin Yo'ldosh Turkiston televideniyasi va sayti muharriri 40 yoshda. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum, eshityapsiz? Xo'p, o'zbek ayoli jamiyat ishlarida faol qatnashishi kerakmi yoki umuman jamiyatda ishtiroki qanday bo'lishi kerak? O'zbek ayoli yoki uyda o'tirishi kerakmi? Nima deysiz, Kamoliddin aka? Menimcha o'zbek ayolining alohida bu xalqaro qonuniyatdan ajratilgan bir tamoyili bo'lmasa kerak. O'zbek fuqaro, O'zbekiston fuqarolari erkak kishi bo'ladi yoki ayol kishi bo'ladi, teng huquqli hamda ijtimoiy bo'lsin, siyosiy bo'lsin va ishlab chiqarish va hokazo har qanday sohada teng huquqli va mehnat qilishga teng imkoniyatlari bo'lishi kerak. Lekin bugungi voqelikda ularning, mana siz aytgandek, o'zbek ayollarining qilmagan ishi qolmadi deganingiz juda o'rinli gap. Lekin menimcha ular mana shu haqdan foydalanaylik, bizning mana shunday huquqimiz bor ekan degan sabab bilan emas, majburiy tarzda ana shu ishlarga qo'l urishga to'g'ri kelyapti. Rahmat. Matlubaxon, siz eshityapsizmi? Ha, men eshityapman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana Kamoliddinning fikrlariga nima deysiz siz? Mana jamiyatda faol bo'lish kerak, hamma joyda qatnashish kerak deyilyapti. Bugun siz mana o'zingiz Rossiyadasiz, mana o'zingiz bitta mehnat muhojirisiz. Nima uchun endi O'zbekistondagi jamiyat ishlarida, jamoatda qatnashmasdan Rossiyada yuribsiz? Avvalambor, men albatta ayol kishiman. Meni vazifam shu bolalar tarbiyasi bilan, uy ishlari bilan bo'lish. Bunaqa ishlarda bizda xo'jayinimiz qiladi, hamma ishlarda farzandlarimiz qilishadi. Demak, ayol kishi uyda o'tirish kerak. Albatta. Abdulloh, siz Kamoliddinning gaplarini eshitdingizmi? Eshitdim. Eshitdingiz, mana sizga shunday savol beryapmiz. Nima uchun mana Kamoliddin aytayaptiki, demak, jamiyatda faol bo'lish kerak, teng huquqlik bor, bu konstitutsiya bo'yicha kafolatlangan ayollarning huquqlari. Hozirgi kunda aytadigan bo'lsak, albatta ayollar to'g'risi sizlar aytmoqchi, qilmagan ishi kirmagan ko'chasi qolmayapti, chunki erkak kishilar o'zimiz bunga sababchi bo'lyapmiz, ayollarni ko'chaga chiqarib yuborib, mas'uliyat sezmasdan. Shunga agarda mas'uliyat sezib, mana shu ayollarni o'zimiz qarab, bola chaqasini uyga qo'yib, o'zimiz ishlasak, albatta erkak kishilar ham qiladigan ishlar bular hammasi. Ayol kishining qo'lidan nima emas bu, erkak kishi albatta buni ustidan mas'ul o'zi qilib hammasini nima qilish kerak, lekin biz o'zi erkaklar ko'p mas'uliyatni yo'qotdik, ayollarni ko'chaga chiqarib qo'ygan ham albatta erkaklar bo'ladi. Chunki ayol kishi, opamiz aytmoqchi, uyda o'tirish kerak, vazifasi uyda o'tiradi deb bilamiz, lekin Alloh taolo aytdiki, boya ham aytdim-ku men sizlarga, chunki bu tomonni oladigan bo'lsak, konstitutsiya deyapti, biz Alloh taoloning hukmini albatta yuqori qo'yamiz, mana shunga amal qilamiz degan fikrdaman. Endi albatta Allohning hukmi musulmonlarga vojib, lekin uni bu boshqa tomonlari ham borda. Ayol ham baribir u ham odam, yashagisi keladi, u ham jamiyatda yashagisi keladi. Albatta erkak kishini qo'yadi bu endi. Albatta erkak kishi kiydiradi, to'ydiradi, yediradi. Asha ayol kishini biroqlardan kam qilmaslik erkak kishini bo'yinida. Albatta uni ko'chaga chiqarib yuborib yurgizishlik yaxshi emas. Kamoliddin, siz nima deysiz? Masalan, shu ko'chaga chiqarib yuborish mana vazifasi emas ekan. Hozir endi o'zbek ayollari ko'chaga chiqib ketdi, endi kimni ayb bo'lyapti?
Biz bu masalani faqat oilaviy masala deb qaramasligimiz kerak. Ya'ni erkak kishi ayol kishini barcha ehtiyojlarini ta'minlab berish kerak, aks holda aybdor erkak bo'ladi degan yondashuv menimcha ancha tor yondashuv. Oilaning turmush sharoitini ta'minlab berish jamiyatning va aniqroq qilib aytganda davlatning vazifasidan. Masalan, oila instituti ta'minlanishi kerak davlat tarafidan. Sog'lom avlodni ta'minlab berish kerak. Bugungidek masalan, O'zbekiston voqeligiga masalan qaraydigan bo'lsak, davlat o'z zimmasidagi oila masalasidagi vazifalarini, majburiyatlarini bajarmayapti. Masalan, mana sterilizatsiya biror bir konstitutsiyada yoki boshqada yo'q, bu oilani buzish, bu bir avlodni qirqish. Yoki bo'lmasa, ish o'rinlarini ta'minlab berish O'zbekistonning ichida ish o'rinlari ta'minlansa edi, erkaklar bo'lsin, ayollar bo'lsin, ishlash uchun O'zbekiston tashqarisida yurmasdi, qanday muammolarga, qiyinchiliklarga uchrab. Ya'ni bu masalani biz agar ayollar, o'zbek ayollari bugun ko'chaga chiqib ketdi deydigan bo'lsak, buning aybdorini uning yaqin mahramlari, uning eri yoki akasi, otasi emas, buni kengroq sabablarini izlashimiz kerak. Va bunda tabiiyki sabablarning eng katta qismi, hammasi bo'lmasa ham eng katta qismi aybi davlat zimmasiga tushadi. O'zbekiston o'zbek xalqini ish bilan, turmush sharoitlarini ta'minlab berish bilan hech qanday bir ko'zga ko'rinarlik ish qilgani yo'q bugunga qadar. Abdulloh, eshityapsizmi? Eshityapman. Mana rivojlangan davlatlar nima uchun rivojlanadi? Demak, o'sha yerda ayollarga bir yetarli o'rin beriladi, ularning hammasi jamiyatda ishtirokida faol, jamiyat rivojlanishida faol ishtirok etadi, hammasi ishlaydi. Siz nimaga endi faqat bir aqidani ushlab olgansizki, demak ayollar uyda o'tirishi kerak. Bunaqada jamiyat rivojlanmaydi-ku. Ayollar albatta, aytdim-ku, uyda o'tirishligi nima, siz aytmoqchi, qilmagan nimasi qolmadi, kirmagan nimasi qolmadi, uyda o'tirmasdan chiqsin, mahrami bilan chiqsin. Albatta bu oila ham o'zi bitta davlat deb hisoblanadi. Uni ustidagi boshlig'i bo'ladi. Ashi boshlig'i o'zi u oilani nima qilib turish kerak? Ya'ni tergab turish kerak. Bu akamiz aytmoqchi, hozir aytayapti-ki, davlat mas'ul deyapti. Chunki bu davlat qayer mas'ul bo'ladi? Agar siz borsangizki, Alloh taolo tuzdirgan sizdan davlat so'ramaydi bu narsada. Albatta sizni otangizdan, ya'ni ustingizdagi boshliqdan so'raydi. Ya'ni asha ayolni o'zini eridan so'raydi. Davlat senga mana qilganmidi? Davlat senga mana qilganmidi deb so'rab o'tirmaydi. Bu tomonlarni ham o'ylashingiz kerak. Nima, Matlubaxon? Rabbel. Matlubaxon, mana fikrlaringizni eshityapsiz. Demak, bu sizga juda qaymoqda yoqib tushyapti shekilli-a? O'zingiz ham shu uyda o'tiribsiz shekilli, bolalarni qarab. Yana mana ayol kishisiz kerak bo'lsa, ayrim joylarda ish bitmay qolishi mumkin. Shunaqa joylar ham bor. Ayol kishi ishtirok etmasa ish bo'lmaydi. Masalan, mana bo'lsin, ayol kishilar xo'p ishlamasin emas, ishlasin. Masalan, mana atelyerlar bor, chevarxona faqat ayollar kiradi u joyga. Imkon boricha shunaqa joylarda ishlasin. Bozorlarda narsa sotish ayol kishiga to'g'ri keladigan narsami? Umuman to'g'ri kelmaydigan narsalarni ham ilojsiz majburiyatdan ayollar ko'chaga chiqib qilyapti shu ishlarni. Qani erkak kishi ham unaqa topmasdan uyda o'tirib oladigan emas. Bor, harakat qilib ishlaydigan erkaklar ham bor, lekin ular yetkazolmayotgandir. Hozir ko'ryapsiz, bitta bolani boqish uchun o'zi qancha nima. Odamlarda, bizi o'zbeklarda bittadan bola yo'q hech kimda, 3tadan, 4tadan. Eng kami. Shuning uchun ularni boqish kerak bo'lyapti. Hamma yo'q qimmat, narx-navolar kundan-kunga oshyapti. Qorinni tutib qo'yishda ilojisi yo'q. Shuning uchun majburan chiqishyapti xotinlari. Endi mayli chiqsin, ishlasin, lekin endi o'ziga munosib, hali og'ir ish emas, yengil ishlarda ishlaydigan bo'lsa, unda endi u boshqa gap. Abdulloh? Eshityapman. Mana Matlubaxonning gaplarini eshitdingiz. Demak, hozir mana Rossiyada va boshqa joylarda 100 minglab o'zbek ayollari yuribdi-da. Bular bular endi kelishgan. Bular aytayotgandek, hozir majburlikdan kelishgan, ha, ba'zilari o'ynab kelishgandir. Lekin asosiy qismi o'sha turmush tarzini yaxshilash uchun kelishgan. Masalan, xorijga chiqib ketganda. Endi masalan, siz nima deb o'ylaysiz? Masalan, endi bularni hammasini shu uyda o'tirish uchun majburlab qaytarish kerakmi? Hammasini endi O'zbekistonga?
ishlasin, aytayapman-ku, ishlamasin emas, ishlasin shu eri bilan, bola-chaqasi bilan, ya'ni bitta yerda, ya'ni boshqa nimalar bilan aralashmasdan, ma yerda ham bilamiz, ko'ramiz, ayollar albatta o'zi yolg'iz, ya'ni chevarxonalar bor, salon chach nima oladiganlar bor, shularda ham ayollar to'liq ayollar, erkaklar aralashmasdan ishlaydi. Ular ham o'sha mahramlarini oldiga olib birga ishlasin, ishlamasin demayapman men ham. Aralashmasdan yaxshi, bu aralashlik boshqa nimalarga qo'shilish yaxshilikka olib kelmaydi baribir bu narsa. Kamoliddin, siz nima deysiz? Masalan, aralashmasdan ishlasa qanday bo'ladi endi bu? Masalan, baribir endi hozir aralashmaydigan ishlar bu, masalan, sobiq ittifoq mamlakatlarida yo'q unaqa joylar deyarlar. Aslida bu muammo erkak va ayol aralashuv-aralashmasligi yonida mahram bo'lsin degan muammo musulmon doiralarda chiqadi. Boshqa doiralarda bunday muammo yo'q. Bu nima uchun chiqadi? Chunki Qur'onga, hadisga murojaat qilgan musulmonlar ana shu joyda mana shu hukmlarni ko'radi. Aslida Qur'on hadisdagi emas, uning talqini bo'lgan ba'zi mazhablarda, ba'zi ulamolarning kitoblarida. Lekin aslida Qur'onga qaraydigan bo'lsak, Qur'onda bunday hukm yo'q. Qur'onda bunday hukm yo'q. Ya'ni men aniqroq qilib aytaman, ayol kishi uyda o'tursin degan hukm yo'q. Bitta oyat bor. Vaqorna fi buyutihinna degan oyat keladi. Bu payg'ambarimiz alayhisalomni ayollari, ya'ni musulmonlarning onalari haqida kelgan oyat. Uning ham talqini, tafsiri juda xilma-xil. Undan butun ummatni ayollari uyda o'tursin degan hukm chiqmaydi hech qachon. Islom imkon beradi ayollar uchun va sharoitlarini qilib beradi. Ana undan keyin talab qiladi bunga amal qilishni. Ana shu sharoitni hali qilib bermagandan keyin ulardan talab qilish menimcha bu adolatsizlik bo'ladi. Rahmat, rahmat Kamoliddin aka, siz Abdullohning fikrlarini umuman nima deydi? Chilparchin qilib tashladingiz, Abdulloh. Eshityapman men. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadiki, agar kullukum ra'in va kullukum mas'ulun an ra'iyatihi deydi. Ya'ni har bir kishi, ya'ni o'zining oilasidan ustidan mas'uldir. Ya'ni qo'l ostidagilardan mas'uldir deydi. Albatta hadislarda, ko'p yerlarda hadislarda kelganki, ayol kishini, ya'ni uyda o'tirishlik to'g'risida ayol kishi bola-chaqasini ustidan mas'ul, ya'ni erkak kishi ularni ustidan mas'ul deb ko'p yerlarda kelgan. Shunga u akamiz aytayaptiki, Qur'onda ham kelmagan dedi. Men hozir aniq nimamda yo'q esimda, lekin topib nima qilaman. Ayol kishi albatta nima deydi? Qur'onda kelmagan, uyda o'tursin degan oyat yo'q Qur'onda. Lekin payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytayaptiki, har birta hadisi bu Qur'onga dalolat qiladi, ya'ni Qur'onda ma'nosini o'z ichiga oladi. Ya'ni har bir Alloh taolodan qilingan vahiy, ya'ni bu payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'zini nimasidan chiqib gapirmagan, hadislarda ham Alloh taolodan chiqib kelib, ya'ni gapirgan so'zlari bu Qur'onga, ya'ni Qur'onda nimasini anglatadi. To'g'ri, endi bular umumiy gaplar, ammo ayollarni uyda o'tirishligi yoki ko'chaga chiqib bir faoliyat, ijtimoiy hayotda qatnashishiga taalluqli biror bir hadis ayta olasizmi? Hozir meni nimamda yo'q, lekin bor hadislar. Lasslar, mustaqillik bayrami arafasida men Ozodlikning erkin mikrofoniga Samarqanddan bir Nodir Shoh degan yigit telefon qilgandi, u shunday degandi. Men shu safardan keyin muhojir, musofirlikdan keyin azob berilgan yigit qizlar, erkak ayollarga o'z hamdardligimni bildirmoqchiman. O'zbekiston 20 yillik munosabati bilan ularga sabr toqat, Xudodan ishlarga baraka. Qo'lizlik bo'lmasa, ayniqsa ayollarimizdan, biz O'zbekiston erkaklari, O'zbekiston xalqining erkaklari biz juda ham aybdorbiz. O'zbek ayollari oldida, ayniqsa shu musofirlikda, muhojirlikda yurganlari oldida, shu barcha o'zbek erkaklari nomidan men o'z uzrimizni kechirim so'rab qo'ymoqchiman. Kechirsinlar. Deb aytgandi Samarqandlik Nodir Shoh. Xo'p, mana o'zbek erkaklari, sizlar o'zlaringizni aybdor deb hisoblaysizlarmi? Abdulloh, mana albatta bu erkak kishilar aytayapman-ku, o'sha kim chiqarilgan bo'lsa, kim mas'uliyatni sezmagan bo'lsa, mayr mashina shular aybdor deb bilish kerak-da o'zini. Albatta erkak kishi o'zimizda ayb bo'lyapti, ayollarni qo'yib yuborgan, tashqariga chiqarib yuborgan. Endi tashqariga qo'yib yuborgan, chiqarib yuborgan ular ham o'ynagan, chiqarib yuborgan yo'q-ku. Masalan shu o'ynagan chiqarmagan, ayol erkak ishlab ketyaptimi, ishlab ket degandan keyin ayol chiqib ketadimi? Ya erkak kishi oilani boqolmagandan keyin o'shaligi nimaga boqolmaydi? Alloh taolo aytayaptiki, "Ar-rijal qawwamuna 'ala nisa bima fadl." Alloh taolo aytayaptiki, erkak kishilarni ayollarda ustidan biz ustun qilib qo'ydik, deyapti. Bu gap qayerda qolib ketadi bo'lmasa? O'sha ustunligi qani? Ustunligi qolmayapti-ku. Qayerda o'sha ustunligini sezmayapti-da shu erkak kishilar. Ustunligini men aytaymi? Marhamat.
ustunligi ana shu birodarimiz aytgan oyatni davomida keladi. Oyatni davomiga agar qaraydigan bo'lsangiz, men o'zbekchasini aytib qo'ya qolay. Erkaklarni ayollar ustida qavvomun nima bo'ladi? Rahbar qilib qo'ydik va davomida nima deyiladi? Chunki ular o'zidagi narsadan infoq ehson qiladi, ya'ni sarflaydi. Ya'ni o'zini yonidan sarflab boqadi, ayolini boqadi va oilasini boqadi. Ana shu shart bilan gina shu narsa yo'qolib ketdi-da bizda hozir. Ana shu narsa yo'qolganidan keyin bu munosabat erkakning ayol ustidagi rahbariyat va boshqaruv degan munosabati o'z-o'zidan yo'qoladi. Agar uning aksi bo'ladigan bo'lsa, bugungi kundagi oilalarga qarang, masalan, ayol kishi ishlab ko'proq topib keladi, erkak kishi topmaydi. Faraz qiling shunday bir oilani. Kimning so'zi ustun bo'ladi? Ayol kishining. Albatta, ayol kishining. Bu Allohning yaratgan tabiati shunday. Kimki pul topib keladigan bo'lsa va kimki oilaning butun ehtiyojini ta'minlaydigan bo'lsa, ana shuning so'zi ustun bo'ladi. Agar Alloh taolo rizqni berib turgani uchun Allohning hukmi yuradi deydigan bo'lsak, mana shu mantiq bo'ladi. Bugun endi ana shu narsa ta'minlab berilmaganidan keyin bu mutanosiblik ham o'z kuchini yo'qotib boradi. Afsuski, yo'qotib boradi. Demak, shu erkaklar o'z zimmasidagi vaziyatni, vazifani bajara olmayotgani, yana shu o'zining vakolatini to'lalishga bajara olmayotgani uchun nima aybdor? Tuzmaydilarmi endi? Men aytayapman bitta narsani. Agarda mana shu chiqarib yuborayotganlar, shu mas'uliyatni sezmayotganlar barchasi shu hukmlarda, ahkomlarda, hadislarda islomdan ozgina xabari bo'lsa edi, mana shular chiqarib yubormagan bo'lasiz deb bilaman men. Bari mana shu bizning kamchiligimiz, o'zimizda bo'layotgan nuqsonlar bu bizni islomdan yiroqlashligimiz, ya'ni bu islomdan xabarimiz yo'qligidan kelib chiqyapti hammasi. Kamoliddin, siz nima deb o'ylaysiz? Shundaymi? Hammasi islomni bilmaslikdan kelib chiqyapti. Agar 20 yillik eng yangi tarixga qaraydigan bo'lsak, bundan shu 20 yil oldin, aytaylik 90-92 yillarda O'zbekiston ichidagi islomdan xabardor bo'lgan xalqning soni va bugungi islomdan xabardor bo'lgan xalqning sonini qiyoslab ko'radigan bo'lsak, menimcha bugun ko'proq. Nega endi shuncha ko'p odam islomni yaxshi bilib boryapti-yu, lekin hayot shunchalik yomonlashib boryapti? Menimcha, bu islomni bilish bilan cheklanmaydi. Arab davlatlariga boradigan bo'lsangiz, qancha fohishaxonalar bor. Arablarki Qur'onni tarjimonsiz tushunadigan xalq. Yoki mana Misrga boradigan bo'lsangiz, kurortlarga boring, to'la buzuqchilik u yerda. Menimcha bundan emas. Menimcha masala yana ham chuqurroq. Bizni o'zbek degan milliy zihniyatimiz bor. Masala ana shunga borib taqaladi. Bugungi tuzumni ayblash juda ham oson, lekin bu tuzum qayerdan kelib qoldi? Bu tuzumni O'zbekiston xalqi o'z boshiga olib keldi 20 yil davomida. Bizdagi o'z haqqini talab qilish yo'qoldi. Bu erkaklarga xos xislatlarni aytayapman. Risk degan narsaga kirish yo'qoldi va qat'iylik degan narsa yo'qoldi va ularning aksiga tinchlikparvarlik, ya'ni xo'rlikdagi tinchlik bo'lsa ham tinchlik kerak bo'ldi. Tinchlik bo'lsa bo'ldi. Mana hozir men o'zbek saytlariga qaraydigan bo'lsam, O'zbekistondan yozilayotgan sharhlarni 90% tinchlik bo'lib turibdi. Karimov bo'lsa ham mayli. To'g'ri, ocharchilik bor, haqsizliklar bor, Mentovskoy bespredel bor, lekin tinch, urush yo'q. Tinch. Ko'ryapsizmi? Xalq uchun eng asosiy qadriyat tinch. Militsiya yo'lda to'xtatib, hammasini olib qo'ysa ham tinch. Ish joyidan haydavorsa ham tinch. Ayollar ko'chaga chiqib, mardigorlik qilsa ham bo'pti. Rozi tinch bo'lib tursa bo'ldi. Bizni milliy zihniyatimizga o'rnashilgan qolib mana shu bo'lib qoldi. Sen menga tegma, men shu tinch kunim o'tsa bo'ldi degan. Ana shu narsa bizda o'zgarmas ekan, o'z jonini tikib bo'lsa ham, o'zini haqqini himoya qila oladigan darajaga keladigan bo'lganida, balki ehtimol shunda bir narsa o'zgarishi mumkin. Aks holda bugungi tuzum ketib, o'rniga boshqa bir tuzum kelgan taqdirda ham vaziyat o'zgarmaydi. Rahmat, Kamoliddin. Matlubaxon, eshityapsizmi? Shu qanchalik shu nimasida kechirimida aytaylik bir jon bor Nodir Shohda. Bu judayam bir katta buyuk ish. O'sha Nodir Shoh haqiqiy erkak, haqiqiy bir mas'uliyat sezadigan inson ekan. Bu kechirim so'rab hammadan, lekin haqiqatan ham o'zimizni erkaklarimiz bo'shligi uchun ayollar ko'chaga chiqib ketishyapti. Ayol erkaklardan iltimos, ayollaringizni mahkam ushlanglar. Nahotki gapinglarni o'tkaza olmasanglar.
Demek ki hürmetli başlavçı bu keçirim ayarlar tarafından kabul bulmayacağını yok şey yaptı. Yani keçirim soruşundan kurtulup bulmaydı. Vaziyetini beraber özgertiriş gerek. Vaziyetini beraber özgertirişle yenge doğru keledi indi erkekler. Hürmetli erkekler. Hürmet din olucu siz bas maydanı iştirişini teyledingiz. Bugünkü bas maydanında. Uzbek ayalı bugün cemiyet hayatında faal iştirak içiş gerek mi? Yok ki yok mavzusu da bu oldu. Basını Praga'daki stüdyoda men sadarıdın aşur olup bordum. Demek vasıta katnaşkarlar. Madinadan 23 yaşlı Abdullah. Rossiyadan 37 yaşlı Matluvakhan. Hamda Turkistan TV saytinin muharrabi Kamoliddin Yoldosh bo'ldi. Salomat bo'linglar. Rahmat. Top sizlarga ham rahmat. Sog' bo'linglar o'zingizlarim. Rahmat. Shu o'rinda kechki eshitirishimizga yakun yasaymiz. Ushbu eshitirishda tinglaganingiz barcha mavzu tafsilotlari ustida www.ozodlik.org veb-saytida. Men esa sizlar bilan xayrlashaman. Yana shu to'plarda uchrashguncha xayr, omon bo'ling.